Assalomu alaykum, Maqto shaharliklari, sog'in bo'lsinlar, sog'in bo'lsinlar. Bugun 25 iyulda haftaning payshanba Norin mashina bozorida ikkinchi videomiz. Birinchi videomiz yuk mashinasi, ikkinchi videomiz mana. Ash bozor aralashtirdik. Qaranglar. Arlando, Cobalt, Gentra, nima edi? Spark, Martin, Tico qiziqdim. Endi buni narxlar tushyapti-yu, o'shanga qanchalarga tushyapti? Bilib olinglar, bilinglar. Endi Namanga norm mashinasi qanaqa narxlar shu. Sotiladigan mashinalar o'zi tebida raqam murojaat qilinglar. Ancha odam sotdi. Endi mashinani tadbirkorlar bo'lsa ham, bemalol hamma ko'pchilik ishini bitiryapti. Misol bozorga avvalo olib kelmangmas, avvalo nasib. Zibor to'la, bu yerda to'y qilgandan bozorda 10 ta odam ko'rsa bizda 1000 ta, 2000, 3000, 4000 qancha odam ko'rsa, shuncha sotish koeffitsiyenti yuqori. Sizdan pulni yo'q deb aytsiz bo'ldi. Shu. Olib ketaveradi. Xudo xolasa. Endi like bosing, obuna bo'ling, uni bosing, qo'ng'iroqcha deb o'tirishim shart emas. Endi aytib bo'ldimi? Lekin hamma biladi. O'rtoqlar, poddeshka xudo xolasa, nima qilib olasizlar? Prosmotr ko'paytirib yuboramiz. Boshlaveramiz. Zo'r video bo'ldi. O'tkazmasdan ko'rish tavsiya qilaman. Qani bismillah, o'rtoqlar, boshlaveramiz. Ana shu yerda turgan mashinalarni narxlarini bilib ketgim keldi. Arlandoga qiziqib keldik. Qani. Xo'p, Cobalt'dan boshlaylik, aka. Cobalt yili nechchi? 15-yil. 15-yil o'rtoqlar, kraska. 1 yevro kraskasi toza. 1 yevro kraskasi toza. Yaxshi, bir aylantirib ko'rsataylik, o'rtoqlar. Mana. Bemalol tekshirib olaveradi aka. Yo'q, yo'q. Ko'ringlar, ballonlar diskalar qilingan. Toza 1 yevro. Qancha yurdi aka? 260 plus, Pioneer magnitofon o'rtoqlar mana. Salon holatlarni ko'rib turibsizlar Cobalt'da. Gazi nechta buni? 90 talik temir gaz bor. Nech pul devardik aka? Nech pul aka? 9000. Bunda aka ABS bo'ladi. Yo'q, kondisioner bor, 1 yevro. 1 yevro kondisioner bor, ABS yo'q. Bez ABS o'rtoqlar, kondisioner bor, 1 yevro ekan. Narxi nima deysiz? Kelishtirib beriladi aka. Kami bor. Bo'ldi. Toza deyapsiz-da buni. Hamma dokumentlari bor, ha? Variantchi. Naqdga, barter ham bormi? Bor. Bo'ldi. Hozir telefon nomerlarini olib beraman. Arlando ham sizda. Yili 2014-yil. Bu qanaqa pozitsiya bo'ladi? Ikkinchi pozitsiya. Mexanikami? Mexanika, 4 ta balon yangi. Ikkinchi pozitsiya, mexanika, 4 ta balon yangi. 4-chi pakelini propan. Motori qanaqa bo'ladi aka bular? Necha avion bo'ladi? 18. 18 bo'ladi. 6 kishiga? 6 kishiga 142. 142. Ha, yaxshi. Gaz, metan o'rnagan-a? Propan o'rnagan. Bo'ladi. Bir zapravkaga 600 km. Tozami? Top toza o'rtoqlar. Fitnosi ham yo'q deyapti. Az batafsil pullarni so'rab savdolashamizlar. Chevrolet Arlando deganlarda mana shu bo'lar ekan. Mana multirullar. Qo'yamiz aka, qo'yamiz. Pullarni so'ray. Sizlarga boshqa mashinani obzor qilib nima qilib ketaylik. Xo'p. Aka qancha ekan bu? Puli 12.5 ming. 12.5 ming ozgina kelishtiriladi-da. Bo'ldi. Bizim nomimizda generalni bo'ldakimiz bo'lar edi. O'zingizning nomingizda generalni ham qilib beraverasiz. Ha. Telefon raqam.
Filmi o rakam. 93'lik. 93'lik. 672. 672. 12, 12. 12, 12. Siz Fahriddin. Fahriddin aka, mazurlar. Global Gentral aka. Global Gentral aka barter ham bor. Aka, o'zingizni bersin ha. Xo'p, sağ ol. Tak. Navbatdagi o'rtoqlar. Aytishlaricha bunga akamiz o'q ham o'tmaydi deyaptilar. To'g'rimi aka? Shu yerda turishi 16 million so'm. Aksiyada razmerlari 330 eniga. Aha. Balandligi 350 joyga tushirilganda bo'lgan. Darvozamiz ham 16 million so'm aksiyaga qo'yilgan. Agar yangi yasa beradigan bo'lsa, xuddi shu razmerda 20 million so'mdan oshadi aka. Yes. O'rtoqlar, foydalanib qolinglar. Nalichkalar bilan 380. Aha. Darvozamiz 20 million so'mga tayyor turibdi mana shu darvozamiz. Kimga kerak bo'lsa, olib ketib olishaveradi razmer kattaligini hisobiga. Darvozamiz shu hali narxlari ancha balandroq, lekin bu razmerga yarasha ancha chiroylilar. Keyin darvozamiz agar yangi yasa beradigan bo'lsak, butun O'zbekiston Respublikasiga dastlabki stanovkalar bilan 1 million 600 ming so'mda yasab beramiz. Evet. Kvadrat qanchadan yasab berasizlar? 1 million 200 ming so'mdan yasab beramiz. Yasab beriladi. Lekin hozir shu turishiga 8 million 100 ming so'm 1 million so'mdan hisoblangan. Narxi 7 million 200 ming so'mga shunday berib yuboramiz aka. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu darvozani olib ketib olishaveradi. 4,5 million so'm atrofida chiqadi aka narx. 4,5 million shu. Aha. Bitta qo'ydi puliga o'rtoqlar, bitta qo'chqarni sotib bir tayyor darvoza aka. Yangi narxda. Ha, yangi. Litslarning qalinligi 1. Aha. Darvozamiz metr kvadrati o'sha eniga 320, balandligi 350 holatiga. Metr kvadrati 350 ming so'mdan berib yuboramiz aka. 350 ming so'm. Xuddi shunda. Tak. Gentra yili necha? 19-yil. Tozami aka? 3 ta metaldan bir qaysi ham bitmaydi. Bu avtomat, ha? 3% ABS diski. Hop, o'rtoqlar, avtomat 3% ekan, ABS diski, lyuk. Diski, lyuk ham yo'q, bor. Qancha yurdik? 73 ming yurgan, halolmi? Tekshirib olishaveradi. Ko'p yurmayapti aka? Tekshirib olishaveradi, lubojon. Bemalol joyda, kompyuterga solib tekshirib olishaveradi. Gap yo'q. Ana. Nech pul qilib beramiz aka? 11 300 ga berib yuboramiz aka, oxiri. Ha, taqilganini aytib qoldingiz haliga. 12 13 nimadiz, ha? Xo'p. 2019 biz, ha? 2019 73 ming yurgan, 4 ta balon bor. Aha. 906 Magical Kultan bor ekan o'rtoqlar. O'rtoqlar batafsil ko'rsatmayapman. Mers rul ham qo'yibsiz-a? Batafsil ko'rsatmayapman, chunki bu mashinalarni ko'raverib hamma endi bir yengil ko'rsatib qo'yamiz salonlarini. Gazi nechta dedingiz? Gazi nechta dedingiz? 90 tali bo'lsa kerak. 90 tali. Ana gaz balon. Zapaska hamma yo'q bor-a? Dokumentlar joyida. O'zim nomimdan. Telefon raqam 94 lik. 94 lik. 512. 512. 876. 876. Ismingiz? Azizbek. Adas akam, bugun Azizbekla ko'p chiqyapti. Bozorni bersin aka. Rahmat. Dokument joyda dedingiz-a? Namangan Norinda turibdi. Tak. YouTube'dan Avto shahar. Tak, mana shu yerda Cherry ham bor edi. Cherry negasi yo'qmi akalar? Cherry negasi yo'q akam. Sizdan nasma aka? Mashinalar egasi, mashinalar. To'g'ri? Sizdan? Bo'ldi. Asl yerda mashinada qo'yilgan ham. Endi qop-qora Gentra turibdi, shuning egalari bormi? Bu egalari hamma salqinga qochyapti shekilli. Instagram, YouTube mo'qa. Unisi ham, bunisi ham. Tak. Bu Gentra kimda? Sizdan nima aka? Yili necha buni? Yili? 20-yil. Yaxshi. 20 yil mana avtomat Gentra. Tozami yo bormi? Toza. Qop qorasida mana qiziqqanlar bo'lsa, olasizlar. Mana lyuklar avtomat. Yurgani qancha mak? A? 300 ming. A, boraman oldingizga. Mana radio o'z yildan eshitib bo'lmayapti. Xo'p. Ideal turibdi. 100 ming yuribdi-ki. Pravek 100 ming deyishni adashmasam. Ha. Gazi bor. Gazi paketining gazi bor. Nima narsa? 4-paketining gazi bor.
Fulli bu, assalomu alaykum. Ha, demak ABS, konditsioner, hamma narsasi bor. 100 ming yurgan. Yili necha deysiz? 20. 20. Puliga qancha deb bordik? 12800. 12800 kelishtirib ozgina. 12 dan tushadimi amaki, naq pul bo'lsa? Tushmaydi. Yetmay qolsa-chi? Yetmay qolsa. Misol 6-7 pul borga variant qilib berasizmi? Yo'q, naqdga so'ng. Naqdga. Barter bormikin? Mashina bo'lsa? Yo'q, yo'q, o'zim sotaman. Telefon raqam. 93 93lik, xo'p. 498 498 6540. 6540. 40. Ismingiz nima, aka? Mirzaahmad. Mirzaahmad aka, murojaat qilaverasiz o'rtoqlar. Hamma dokument joyida. Ha, telefon qo'yaverasiz. Bozoringiz bersin. Zadni vid kamera olib turib, fara, xullas. Devalo. Nima qilaverasizlar? O'rtoqlar, issiq tushdi bo'lyapti. Telefonni uzmay syomka qilsam qizib ketyapti. Az to'xtat deb nima qilaman? Syomka qilib bo'lmayapti, telefon qizib o'chib qolyapti hali. Do'stlar, yili yangiroq ekan. 2020-yil Spark bor ekan. Bu aka pozitsiyasi nima deydi bu? 2-chi pozitsiya deydi. Mexanik, ha? 2-chi pozitsiya. Orqa krilodan petno kraskasi bor. Petno kraskasi bor u tarafida. Chap tomon orqada. Chap tomon orqada. Petnoga anaqa DTPsi yo'q, urilgan, nimasi yo'q. Qancha yurib qo'ygan aka buni? 45 ming. Xolob. Xolob. Tekshirib olaveradi bemalolar. Tekshirib olaveradi. Bu katta motordan-a? Katta Toshkent motor. Toshkent motor deyiladi. Buni ham olib berasizmi aka? Olib beramiz. Ko'ra oling. Oh, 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 mashallah. Salonga mana e'tiborni berishgan, mana solidno turibdi. Zavodskiy holatda. Zavodskiy holatida. Mana. Qiziqarli bo'lsa. Gaz o'rnagan, ha? Gaz qo'yilmagan. Voy. Avtosiyan teshilmagan. Mana bu yerdan ko'rsatdim. Qo'yilmagan, teshilmagan. Xullas, aka, mashina gaz yurmagan. Javob, ha? Gazda yurmagan aka, o'rtoqlar. Xo'p, buni ABS-i bor. Ha? ABS bor. Konditsioner bor. Ayra bor, konditsioner. Hamma yo'q bor. Hamma yo'q bor. Toshkent motorda mana. Toshkent. Bu 1.3 bo'ladimi aka? 1.2 bo'ladimi? Abyom. Shunaqa bo'ladi-da. Qashqaqa. Mana ABS o'rtoqlar. Konditsioner mana trubkalari. Mana. 2015 yildan bo'lgan. Mana shu yerdan ko'rsatib beraman, suvini pokizaligini. 1 ming dollar sotilgan kredit bor. Xo'p. Shundagi sotadigan qilib saqlanib ketsin. Internetda ko'radi. Xolisiz bo'lishini aytdim. Mana shundan kam sotmayman deng, telefon qilib olib qo'yaman. Men bozorda ha. 79 olib beramiz. Deganim sal mo'jaz yaqin qiling, ko'p qo'yib yorman deyapman. 7900 dollarga aytyapsiz. Beramiz. O'tib beriladi o'rtoqlar. Bo'ldi. Telefon raqami aytib yuborasiz. 90. 90lik 254 98 98 82. Ismingiz? Kim? Ilhom aka deyman. Ilhom aka deb murojaat qilaverasiz o'rtoqlar. Bozoringizni bersin aka. Rozi bo'ling. Mana gap yo'q. Salom aka. Tak. Avtomati bor ekan Spark. Kimdan ekan bu? Mayli, ko'rsatib ketsin. Avtomat ekan o'rtoqlar. Ha, to'rttasini ko'rsating. Ha, to'rtasi sizniki. Bo'ldi. Demak, ma'lumot beraverasiz, ha? Demak, bu full, ha? Full, ha. Korobka bo'lsa-da, avtomat korobka. Ha, mexanikaga. Mexanika avtomat qilingan. Korobka 2013-yil katta motorga, 1.2 yarim motor. Ha, bu 13-yil bu, ha? 2013 katta motor. Toshkent motor. Toshkent motor. Aka, bitta shuni ma'lumot tarqatsiz bo'lsin. Nech pul ketdi shu avtomat qilish? 1100 dollar ketgan. Bu kraskasi bor mashinaning? 20% chiqadi. 20% chiqadi. Yaxshi. Qancha yurib qo'ydik aka? 381 ming. 381 ming yurgan. Yaxshi. Voh, korobkani qaranglar. O'sha cho'tka qo'yishibdi. Sparklar zo'r mashina, yengil o'zingizga, oilaga zo'r. Bizdaqa nonchalarga orqasiga o'tirib qolsangiz. Ha. Ha, orqasi ko'rib tursizlar. Oyoq devastir olib ketaverasiz. Mayla, zo'r. Xo'p. Buni aka gazi bor, ha? Gaz, ha. Nechtalik? 65 talik. O'zimning nomimda hammasi, xohlasa.
Hop, telefon nomer 94'lik 504-28-28. Neçə pul ağa? 6200-dan çıxı verəmiz bunu. Kelishtirib beriladi. Variant barter varmı hamısına? Variantdan barter yox, variant qı verəmiz, bank qı verəmiz. Bunu ilini içi? Bu ham 13, bir motor. 13-cü il. Bu mexanik bir motor, avtomat qarab. Bu haqiqi original avtomat. Kraska bor ha? Kraska şkırlı özdə var. Aha. Bir yarım da detallı. Bu ham katta motormu? Birli motor, koreyski. Koreyski birli motor, yaxşı. Salon lan zor ha. Bu avtomat aka mana haqiqiy. Nazar qimdan sinov oladiganlar bo'lsa, bu ham narxi. Buni nech pul qilib beramiz aka? 6000 dan tushib beramiz. Nechta gazi bor buni? Ha, u gazi yo'q. 6000 dan tushib beramiz deydilar. Yaxshi. Anor yili necha? 12. 12 bu qanaqa bu? Toza bu. Aha, mexanik ham? Mexanik. Bu qanaqa motor aka? Kichkina motorda. Yaxshi. ABS konditsioner. Ochingchi. Konditsioner bor ekan-a? Tak, konditsioner bo'lsa mana bu yerda ABS bo'larmidi? Bu 2-3 pay. Bu biz ABS shekilda. Akkumulyatorlari yangi. Akkumulyatorlari yangi. Yaxshi. Bu qancha yurgan? 230 ming yurilgan. Endi uni ham sizdan chexollab, priyatni turibdi mashina. Sostenasi ideal. Qiziqqanlar bo'lsa mana olinglar. Buni pulini nech pulga beramiz? 5800. 5800'dan kelishtirib beramiz deb aytayapti o'rtoqlar. 65'te ha bu. Yaxshi. Xo'p. Telefon raqami o'sha. Hozir mana uni ham so'raylik. YouTube'dan Avtoshahar kanali. Yili 15-chi yil bu mana yili yangisidan. Ko'ringlarchi. Endi yili 15 hamcha yangi emas, mana ularga qaraganda 2012 o'ndishlarda mana yangiroq demoqchiman. Bu ham katta motor. Tozami yo bormi bunda? Mana shu bakka oldirib oldim. Mana shunda beriladi. Demak, bu qanaqa pozitsiya bu? 2-chi pozitsiya. Demak, ABS bor ekan o'rtoqlar. Nariginda yo'q ekan ABS? Endi ABS yo'q. ABS bor, konditsioner bor, ha? Katta motordan mana. Kraskasi qayerda dedingiz? Kraskasi bakka oldirib. Beriladi joyida. Nimami? Beriladi. YouTube'dan Avtoshahar aka. Xo'p. Bu 6800. Yurgani? 179 ming o'sha halol yurgan o'ziniki. 65 ta temir gaz bilan o'rnagan. Sparkda. Alikantara qilishdi tomlarini. Yaxshi. Telefon raqami o'rtoqlar. Mashina nomerga olib chiqasizlar, to'tala Spark shu akamizdan ekan, hech variant barter kelishaveramiz, telefon qilsa bo'ldi, sotamiz deyaptilar. Ismingiz nima edi aka? Ilhomjon aka desangiz bo'ldi. Namangan Norin mashina bozori. Bozoringiz bersin. Xo'p. Endi. Endi. O'rtoqlar. Aziz Matiz deganlar bor edi-ku. Matiz narxlar tushyaptimi, ko'tarilyaptimi? Bu bestə.
بر امروز چیزی میتونم بگم چیزی نه یک چای گپ میده چیز مرا کم بیاره 90 بر لی 100 بر 300 بر 93 بر 93 بر مالا اون نگه میتونم میتونم بگم بیزیم یه 169 بر بی 169 بر بی یا سالن ما دوست داریم سالن ما نمبر لام بیاردم اونجا داره مفهوم کیسه وای یکی مزده لیگ نیه کانسیل اشلی یابدی که است بای میلک مزده یه که شنی اولیات وای پس اوتر زگم بله ابی دیوار نسکی هم لیگوی تو اسمیز نمیده سن نگه دو مرزد خیلی ده اکه باز عرضی برسن آم ماتیز ماتیز اکه آده ماش ماتیز گرستمز آب بنا سیزدن مه یلی نیچه 2009 یل ماتیز خب کراس کاس کپوت تا باره گنا کراس کاس آسفیت بگن آسفیت بگن اون اوزو میسید کرمز کالتا گیو خب اوشا ایم ایکس واریانت ده ها فرانسته ها فرانسته آها 2009 یل فرانسته آها خب لیمیتد موتور هاد اویل یخشی موتور هاد اویلر یخشی تیمر گاز بالا ماشینا ایدیال اوزموز نامزا لوبوی داکیمنتی بولاده دیپ ایتی اپتلا اورد دلار هنر بود آیش خالال از اینه که بروز 83000 بو گازی برا تیمری گاز نیسته 85 لیری نیش پولی دیس آخرین 3600 زاتی هم با کنار بور اگه شتر بوسه شتر چه ده کلیستر برام کلیستر برام شما اطراف دارم بود هنر چی میپولی بول حالا اون دسته سوی دخترم تلفن رقم 88 لیک 250 لیک 66 اسمیس شیرزاد دکه مارز دل بازار زیرسی نه احمد ماتیز نه خلار نه بوده که این تیکو نه خلار نه بوده که شهر نه تیکو بوده که حال با سلام علیکم سلام رحمت اگر رحمت ماتیز دارم سیزین ده ماتیز وارد شن خب یلی نیچه که 2016 آخره 2016 آخره ورده آلار یلیم یخشی که منه ماتیز ده نیچه ده توخته ده 18 کم آخره 18 مه دیمک یلی یخشی ورده آلار گرس که گرس که یو تازه ده جیچه پیت نوچاس برن نشیده پیت نوچاس برن نشیده خوگانچه تیچی ولو را ده. هنچ یورپ کویده؟ بروزیگی متورمین یورگان. بروزیگی یکی رم تورمین یورگان. ارتفاع 575 کیلومتر. بروزیگی متورمین 575 کیلومتر. حالا تی یخش ماشین آن ساستن از زور. و کن سناریو گا؟ یو پرستوی. یخش. تور 31 نمبر. ساعت نیت کامیرا بار. همه یا خود جای ده. آلت موتورلارم یخشی مگه؟ موتور موتور یخشی. گازی بار ها؟ گازی بار 65 لیتر. 65 لیتر گازی بار. نیش پول؟ 2500 گاز نیوتن بیره مگه؟ 2500 کلیشتری بیریلادی. قالولار عموما ماشینان راسخوتی یو. راسخوتی یو. اینا اولادی میننده تمام. اگه اون عقلیلیک 4دن چه ده؟ کشتر گه. یو 4دن 4 یه بیرگان. 4 گه ساتمه است. 70 خو ساتچه. کلیشتری رو هم. تلفن رقم 94 لیک 502 63 63 اسم ازمید اگه بابرجان بابرجان اگه مارجت کرده آنه بازار زی برسن اگه احمد ارتالار 2001 یل تیکو یکن تیکو نه هرگن موزقه دیگر لبوسه برینچ بلوگر لکت باش لگنم دیم تیکو دیم باش لگنم سیان کتوش نمین گرده تیکودان باشگاه من اونا برای لیست تیکوی کلی ده. 3 سال بود داد، 3 سال دان اوت فعالیت ما زیگه. از برای اینکه های جالانه، شو باشه چه بود؟ برای اینکه ماشین تیکودان باشه. خب، اما که ماشینان خالات خنگ کراس کیسه بار داره؟ بار. آرکانه داد، کلم مدن راست کولی گن کراس کنن. آها. کارو که 5 تلیک، موتور زور، یورش تری زور. آها.
Benzin de? Benzin de. Yazgı ruhsatı yan da. Yazgı ruhsatı yan da. 2001. Hop. Neçe? Aytın. 2300 bahat yapışken bu. Oğlu gayr da. 2300 geliştirip yerler de. Ama ki, dostlar durup yenge bundan falan ki. Kem bu? Kem bu. İkili fazla veririz. Veririz de. 70-10 bin pulu bası var yanında. Burada içi de bozuk geliş olarak. Telefon rakam. 50'lik. 50'lik. 300. 300 hop. 79-80. 79-80 telefon kılıyoruz. İsminiz ne? Bahadır Ağa. Bahadır Ağa kadın orjitli değil mi? Uzun, uzun zavod sıkıyım bana. Böyle, tık onu. Burada kanca. 271 bin 10. Şimdi Prabeg'ini. Prabeg'i akşı uzun eke mi ya? Uzun eke. Uzun eke. Tohtap koyma gene. Yok, tohtap pürgen başına yani. Yok, Prabeg'i tohtap koyma gene. Prabeg'i tohtama gene. Oğlu baz arzı versin ha ki. Evet. Tak. Tiko lakımdan öyle kele. Sizlerden mi? Tiko'nun yiyeceği abi. Ama eski torgam. Hulus. Yürüyün yana, yürüyle yana. Matiz görelik. Üzüle, üzüle. Yo, yine ne için mantızlar? 2010. Bana 2010. Kreska. Kreska. 5% kreskası. 5% kreskası bol. Yaxşı. Gaz vurna gən. Gaz vurna gən. Prabeg'e 100.000. 100.000 Prabeg. Oldu da udarı yok mu ki? Oldu orka piçen. Oldu orka piçen. Halal 100.000 ha? Halal 100.000. Kırsat koyun. Ne kalsın ya? Al. Salon, hamiyo, tayyir. 111.396 kilometre kursuyla yaptı ortalar. Hani akşam giren Matiz. Kızık kalabı ise avur orasılar. Tak, yine oyunları basın için kurulur. YouTube'dan hafta şahar hake. Hafta şahar. O gazı bu hake. Gazı ne işte? 65'te. Ne için? Türkiye'm var. Hangi yıllarda bu? 3,5 yava biter de? 3,5 dolar şu bir yaptı. Kreskes kayı kaputu da mı? Yok, orpa. İşte mi de? Kırılas. Orta kırılas. Yağı da. Yağı. Oldu. Bana o 2009. 2009 yılı orta ala. Ha? Ne mi diyemiz bunu gaki? Kreske de maç dedik. Tamdan pası var. Ha? Balonları ben kartusu ya. Kudarca yiyen cahı yok. Bütün ha bu yağları? Yaşı. Ha? Motor yangi qilib qo'yilgan. Motor yangi qilingan. Bu ham shunaqami? Motorda ish yo'q. Motor hech qanaqa ish yo'q. Ish yo'q. 188.000 yurgan. 188.000 yurgan ekan. Bu nimasi ekan aka bu? Elektronik ekan oynaklar. Pullux. Pullux konsener ham bo'larmi deb bilmayman. Bo'lmaydi. Konsener. 182.250 bir. Halolmi shu? Halol. To'xtab qolmagan aka? 9. Ha? To'xtab qolmagan-da Prabeg. Ey! Otuz beş tabi ya. Bundan katta sig'maydi. Mana shu ham shu yerdan bo'lsa kerak. Jisi berang. O yine ne çiğdi bunu sana? 12 aka bunu. Bu 12. Bunu ne çiğdi beramız aka? Bu 4.5 kam var. 4.5 kam var. Bu kançaydı? Bu 3.5 kam var. 3.5, 4.5, neregisi? 4.000 kam. 4.000 kam var, geliştirir birler. Bu ne kası? 2.000, 1.5 pulu olsa çıkıyorlar. Çoğu ya. Aa, variant kıberarız. 1.5 pulu olsa yem, ne çiğdi? 1 ilge beraz mı? 6 ay? 3 ay gebe. 3 ay ge. Bu oldu. Yapıyor. Gazla orna ya. Orta ala bana küzge, küzde değil kançılı yıkıştırma alış geçe ya. Kıbir orası var yani. Tabii ki. Nülge yem biraz mı? Yok, nülmez. Bir yarım bin uza. Yem kınıp kalı o ineklere. Ama yok yok şeker. Gürgen'e kaç yiyin? Yok. Bu yüzü? 22.745. Gaz orna ya bunu ge yem ha. Hop, telefon rakam biraz. 94'lik. 94'lik. 629. 629. 13.90. 13.90. İsminiz? Şahabud ne ki? Mojit kirliler? Üçkurganlı kogaylı maşınları. Üçkurganlı kogaylı maşınları. Yapıyor ki?
خب بازار رزی برسن دکمیتلر هم از جای ده دکمیت خالص افورمت خالص جنرالی خالص پرستوی بلوغ اگه کرست کس بارا بنده؟ مونده 15 فایز کرست کس بازار رزی برسن اوچه قید ستامز اولی گریم اوچه گرد درست اوه ارتالار بازار ده گوریلن ارده اولار یعنی بیت بارکن تیکودن اشنه یعنی ده 99 یل خب کرست کلار بارا؟ آلده ارخه کرست که؟ یک تاملرده نمالرده ایچلرده کرست که نیچ پول بونه بون ارخه؟ 2400 یله؟ 99 چیل بیان بینزینه؟ بینزینه؟ از قلبوسه آلیلر آلدنا اما اکشو آچاره اینده دیده قولده دام قوله دوات سکول بار چهلی هده از اینکه همه بار خب تلفون رقم بیر باره 91 477 0160 تلفون قولیلا بازاری لا ورسن ها ارتالار نوبت تاگیسه من اینده سپارک باره که ستال نورنگده 2012 یل کرس که تازه از گنا پیت نوسا نماسی یوق اورولغان پرولغان ها یاخشی نیچینچ پوزیسیا دیدا اکا بورا ها اینگ پراستوی ها اکا یاخشی تاشکینسکی موتور ها تاشکین موتورلار اکا 1.3 لیگی ده موتور ها کاتتا موتور شونقا 1.6 لیگی یوق 1.3 لیگی ده هاز کورامیز خوب اوپ شیورول درول نما قایسی ماشین اکا مالدور کچکین ایگه اما ما اشلی ده امانو داره مولتی رول خلاص چی خول پولی داره بار کن سنر یوگ ده بنا خب گزه آتوز بیشت ده آچه بقیه رنگه گردم تازه اما اخر خمیه ها بزور اشنش ده اکه بنام فارالا خویش کرده اگه امانا چرا ایلا خلا مطور ده آچین چکه 17 tot kishiga ega bo'lgan motorlar sotiladi. Toshkent motorda, orda ular kattasida. 1000 dollar qalla bo'lsa, bunda konditsioner ham, ABS ham yo'q, ha? Bo'ldi. 800 yil toza deyaptilar. Qiziq qalla bo'lsa olinglar. Motorda ishi yo'q, aka? Motor yangi qilib qo'yilgan. Metallar o'rnida, aka, dokumentlarda ishi yo'q. Nima deymiz? Xudo xolis, nech pul beramiz? 52 kam. Millionmi? Evet. Dollarga teng. 5200 kelishtirib beriladi. Aka, qancha narx bo'ldi? 47. 47 sotmayapsiz. 5 dan tushadi demak, a? Bo'ldi, yetmay qolsa-chi. 3000 puli bo'lsa variant qilib berasizmi? Naqdga. Naqdga telefon raqam. 95 lik 003 3200 ismingiz Ilhomjon Ilhomjon aka bozoringizni bersin ha rahmat telefon qilib olaverasizlar mana yaxshi qaysi kanal bu aka bu